Mana bu she'rimizni men Qo'qondanman, Qo'qonlikman degan insonlarga tashlab berasizlar. Shoir Azamat Xolim, joyi aziz ko'p olim, insonlari muloyim, shirin navvat ko'p qandlar, Qo'qonda hunarmandlar, mutafakkir azizlar, hatto bolani sizlar, qori o'g'il u qizlar, bir jon ila bir tanlar, Qo'qonda hunarmandlar. Azaldan ilm ahli, halol rizqli va baxtli, yoshlar shahdamu shaxtli, bilinglar ey yaronlar, Qo'qonda hunarmandlar. Farg'onada dir Qo'qon, Qo'qon xonlikdir xoqon, gavhar olmas ko'p oqqan, yodga keldi shul onlar, Qo'qonda hunarmandlar. Maqtadim arziydi xo'p, hofiz Qur'onlari ko'p, mukoshofot tul qilib, Turkistonu Turonlar, Qo'qonda hunarmandlar. Moziyga ko'p quloq sol, so'zlab berar bemalol, aytganim habba halol, bo'lsin shavkat va shonlar, Qo'qonda hunarmandlar. Vodiy ahliga salom, tilingizda ko'p kalom, demang so'zlarim tamom, shevasi zargar mardlar, Qo'qonda hunarmandlar. Qo'qonga hech borganim yo'q. Nasib bo'lsa, Xudo xolasa bir Qo'qonga o'tamiz.